Ertalab Mubinani qancha harakat qilsam ham bog'chaga jo'nata olmadim. To'g'risini aytsam, sal qattiqroq turganimda indamasdan ketardi, lekin yig'latib xafa qilib bog'chaga yuborishni xohlamadim. Qizli vaqtimda qovoqdan qilingan ovqat va somsalarni yeya olmasdim. Kelin bo'lib tushganimdan keyin Dodajonga qiziqib, qovoqli taomlarni yeyishni o'rganib olganman. Dodajon va turmush o'rtog'imga voqli choyi bergandim, shuning uchun biz bemalol qizlarim bilan o'tirib choy ichib oldik. Keyin Dodajonni xonalarini uborka qilishga kirishdim. Bugun bu xonaga mehr beradigan kunim ekan. Shu xonani uborka qilib, oldinroq joylagan bitta relsimga qaynotangiz yotadigan joylarni siz tartibga keltirasizmi? Qulligam evi bilan deydigan SMS keluvdi. Bunaqa odamlar hayotimdan chiqsa, ularni qanaqaligini tasavvur qilib, faqatgina kulgim keladi. 21-asr rivojlangan zamonidagi rivojlanmay qolgan chala psixologlarni kamroq kuzatishinglarni maslahat berardim. Aytgancha qizlar bu safar Dodajonni xonalarida chang-pollarni artish uchun aptechniy uksuzdan bitta idishini suvga sovordim. Ham xonalar dezinfeksiya bo'lib yaltiraydi, ham qo'lingizni perchatkasiz bemalol suvga tiqa olasiz. Boyaga opani yozgan kommentariylarga kelsak, men Dodajonni xonalarini tozalab, kiyimlarini yuvib berishi qullik deb hisoblamayman. Shunaqa har xil sredствали layfhaklar bilan bir marta tozalab qo'ysam, bir hafta 10 kungacha yetadi. O'zim toza yig'ishtirilgan tartibli xonada uxlaganimdek, Dodajonim xuddi shunaqa komfortda o'tirishga va uxlashga loyiqli. Spirtli suvda chang artganimdan keyin cheligimdagi suv ahvolini qaranglar, qancha mikrob, chang va kirlarni shilib tushgan.